Bilan men Stefan. Bolalar, bu videoda biz qor bobo bo'lamiz yoki qor bola bo'lamizmi, bilmadim. Qani bo'lmasa ketdik. Birinchi очередь da biz o'zimizga uchadigan narsa qilishimiz kerak va mana shu yerda kiyik bo'lishi kerak edi. Ye. Kiyik qani? Kiyik yo'qolib qoldi. Mayli, boshqa kiyik topamiz. Bu yoqda o'sha chang'i bormi ekan? Chang'ini qidiramiz. Qani ketdik. Chang'i. Ye. Mana chang'i bo'ldi. Endi yo'qolib qoldi deb o'ylagandim. Endi chang'iga kiyik qidirishimiz kerak. Kiyikni qayerdan qidiramiz bilmadim men. Mana bu yerda tuxum bor ekan. Ko'ryapsizlarmi? Qayerdan ko'ryapman men? Yana 13 ta qidirishimiz kerak ekan bunaqa tuxumdan. Mayli, bizga baribir qidirmayib qo'yaveramiz. Bizga hozir kiyik kerak, kiyik. Kiyik kerak, kiyik. Hop. Desa, mayli, sariq qo'yamiz. Ketdik endi. Biz kiyik qidirib yo'lga chiqdik. Kiyikni qayerdan qidiramiz bilmadim men. Mana bu yerdagini ham birinchi o'ldirib yuboramiz. Bizga hozir kiyik kerak. Qayerdan qidiramiz? Kiyikni ham olib kelish kerak edi, lekin uni ham olib kelish azob. O'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar kerak qanaqa sekin yurishini. Hop, mana bitta bor ekan-ku. Nimaga men buni ko'rmadim boya? Men shunaqa ko'rmanmi? Yoki boya yo'q edi. Bizga xalaqit beradigan bor bu yoqda. Mana bu boss bor. Birinchi bo'lib shuni o'ldirib yuboramiz. O'tta. Qo'rqitib yubordi, qo'rqitdi. Mayli. Bizda yangi оружие bor bolalar, menimcha ko'rayotgan bo'lsanglar kerak. O'tgan qismdagi sariq edi. Menga shu oq yoqdi, chunki kiyimim bilan, skinim bilan bemalol yarashadi. Qaranglar, buncha tez o'ldirib tashlayapman. Просто menga oson. Mana bratishkani ham o'ldirdik. Ustiga sakraymiz, biz zerikib qolmashimiz kerak-ku. Jamol bu yoqqa kel, ketdik Jamol. Oh my god. Qani endi anavi ezmani olib kelishimiz kerak. Keyin nimadir qilamiz yana. Mashinada 200 larga chiqib nimadirlar qilib yuramizda. Qani. Oh, mana bolalar. Men haqiqiy qorbobo bo'laman, rostdan. Ishoninglar, просто ishoninglar, bomba bo'ladi video. O, ana endi olib borishimiz kerak. Tezroq yursa-da bu ham. Buncha sekin yuradi. Stop, bunday qilsa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Yo'q, bo'lmas ekan. Tezroq yurish kerak edi. O, mana. Xarosh bola, biz buni qildik. Yurib ketmaydi endi. Xohlagan katta xolasini uyiga ham. O, mana xarosh bolalar, biz buni udaladik. Endi biz nastroykada bir ikkita narsalarni to'g'rilashimiz kerak. Qish qilib olamiz. Endi esa skinga kiramizda, Elite degan joydan qor bobo bo'lamiz. Let's go. Endi magazindan narsalar mana bunaqa haydasa ham bo'lar ekan. Yo, qiyshiq, xunuk ko'rinadi. Давай, let's go. Oh, dahshat chiroyli ko'rinyapti bolalar. Biz qorbobo bo'ldik. Endi просто o'zimizga ozgincha narsalar olib olamiz. Yana pulim yetadimi? 1029 ta jami pulim bor ekan, mayli. Давай. Magazinga boramizda hozir marketga borib narsalar olamiz yosh bolalarga. Yo, obunachilarga bo'lamiz. Давай. Tezroq yursa-da bu. Qani endi zapravka qilib P ga tushirib qo'yamiz. Давай kiramiz endi. Nimadir olsak bo'ladi. Yosh bolalarga nimadirlar olamiz-da. Let's go, meva. Meva olishimiz kerak. Qani endi bu yerda suv olmaymiz albatta. Endi bo'y narsa olib tashlaymiz. Давай banana olamiz. Ikkita banana olamiz. 5000 ligidan olamiz, olma olamiz, uzum olamiz, mana bundan ham olamiz, kokos olamiz. Qishda kokos nima qilsin, bilmadim. Tarvuz olamiz, qishda tarvuz yeydi. Ta'mi boshqacha bo'lgan bo'lsa ham, malina, apelsin, limon, nok. Yedali nokni qaranglar qancha. Sabzi, olma. Mana bundan ham olvoramiz. Mana bundan ham olvoramiz. Va endi oppa. Ketdik. Bularni tarqatamiz. Yo, bu yoqda yana tuxum bor ekan. Nari tomonda tuxum bor, bolalar, tuxumni olib olishimiz kerak. Biz yaxshi ish qilyapmiz chunki. Qani tuxum? Ye. Bizda уже ikkinchi tuxumni topdik bitta videoda. Endi hammasini yeb qo'yamiz. Let's go. Let's go. Qani, mana bu yerga qo'yamiz. Uchib yuramiz. Let's go. Endi qaysi любой o'zimni uyimga, birinchi bo'lib o'zimni uyimga kiraman. Да, o'zimni uyimga kiramanda любой da Jamol bo'ladi. Let's go. Bu uyni egasi hozir ssenariyda Jamol bo'lib turadi. Jamol, orqamdan yur. Mana bu Jamol mashinasi bo'ladi. Yaxshi, Jamol. Men senga sovg'a bermoqchiman. Va Jamol. Давай, kir ichkariga. Endi Jamol, mana shunday tur, xayrlashma hali, iflos. Ya, mayli, endi kiramiz. Biz Qorbobo bo'lib kiramiz. Qo'llaringni ko'tarlaring, Qorbobo kirdi. Братишка. Братишка, блядь. O, братишка, sen menga obuna bo'lganmisan? Obuna bo'lgan bo'lsang, senga olma beraman. Ushla olmangni, tiqvor. Mayli, bolalar, unchalik o'xshatolmagan bo'lsam ham, yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Hammaga xayr, sizlar bilan Stefan bo'ldi. Ye, Stefan emas, Qorbobo bo'ldi. Mana biz uzum yeb tugatamiz. Qaranglar, qanaqa yeyman. Ya, o'zimni skinim yaxshiroq edi baribir, to'g'rimi? Yoki Qorbobo qilamizmi? Hozir menda qor emas, yomg'ir yog'yapti, o'shanga yomg'ir qilib qo'yamiz. Ye. Ye, yomg'ir yog'mas ekan. Hammaga xayr, sizlar bilan Stefan. Stefan bo'ldi. O'ylashimcha, video sizlarga yoqdi. Hammaga xayr.